siz jamadon ko'rsatuvining qahramoni deb tayinlandingiz. Imijida boshqacha yuzcha. Avvalambor sizlarga rahmat, meni taklif qilganingiz uchun. Men hozir imijim soqolda, o'sha notanish qotil 2 filmida tushyapman. O'zim rejissyorligim asosida, shuning uchun soqolimni olishga uzr so'rayman. Endi muxlislardan ham uzr so'raymiz. Xudo xolasa kinoni ko'rib tushunishadi o'zligi. Albatta. Hurmatli teletomoshabinlar, jamadon ko'rsatuvining qahramoni iqtidorli aktyor, kino rejissyor Azamat Axrorov bo'ladi. Ba'zi bir sabablarga ko'ra imijlarni o'zgartira olmas ekanlar. Shunday ekan, Azamat aka bilan biz uchrashuv joyiga yo'l olamiz. Ketdik. Jamadon qani? Tushunmadim. Jamadon ko'rsatuvini mehmoni sizmi? Qani jamadon? Qanaqa jamadon? Qanaqa ko'rsatuv? Hazilga jaganlar. Hozir hazillashadigan payt emas. Ko'rsatuvni boshlashimiz kerak. Hozir bu yerdan ketmasalaring, masallay ko'rsatuv qanaqa bo'lishini ko'rsatsam. Assalomu alaykum. Yasmin Sokajon, uzr bilan adashib qolishdi. Yo'q, bizga mehmon. Uzr. Bularga aytaman, ko'zingni taqib yur. Adashimiz. Ekanimni qilmaydi deb bular. Salomat bo'ling. Kechirasiz Sokajon, kechiring. Yoqimli ishlaqa. Jinni bini bo'lib qoldinglar. Sal qoldi muammo bo'lishiga. Qanaqa muammo bo'ladi? Sen bizga go'dali odam deganmiding? Mana go'dali odam. Mana go'dali odam. O'tiribdi-ku. Kimda? Azamat Axrorov. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Jamadon ko'rsatuvining navbatdagi ishtirokchisi iqtidorli aktyor Azamat Axrorov. Assalomu alaykum Azamat, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat, xursand bo'ldim taklifdan. Biz ham juda ham xursand bo'ldik tashrif buyurganingiz bilan. Keling, vaqtingizni olmaymiz, o'yinimiz qonun-qoidalari bilan sizni tanishtirib o'taman. Mana bu qo'limda turgan sariq rangli jamadonning ichida siz uchun kutilmagan sovg'alardan biri bor. Jamadonning kaliti 3 qismga bo'linadi, ya'ni har bir qismi boshlovchilarda bo'ladi. U kalit qismlarini qo'lga kiritish uchun bizni topshirig'imizdan o'tishingizga to'g'ri keladi. Topshirig'imizdan o'tish jarayonida yoningizda hech qanday buyumingiz bo'lishi kerak emas. Hammasini bizga topshirasiz. Hatto qo'l telefoningizni ham. Va sizga maxsus qo'l telefoni taqdim etiladi. Marhamat, qo'l telefoni va sizning buyumlaringiz. Albatta, yoningizda puliz ham qolishi kerak emas. Hatto o'z avtomobilingizda ham foydalanishingiz mumkin emas. Pul, mashinam kalta o'zimda emas. Manzillarni topib borishingiz uchun mana bu qo'l telefoniga, maxsus qo'l telefoniga savollarimiz SMS tarzida keladi. Tushunarlimi? Hozir siz manzillarimizga borishimiz uchun sizga 20 ming so'm pul miqdori beriladi. Mana shu pul miqdoridan unumli foydalangan holda 3 ta manzilimizga borishingizga to'g'ri keladi. Pul faqat manzilga borish uchunmi? Va manzilga borishingizda alohida vaqt belgilanadi. Belgilangan vaqtda manzilga yetib borishingizga to'g'ri keladi. Taksidan tushib yugurmasam bo'l. Qo'ldan kelgancha harakat qilasiz. Agar o'yinimiz qonun-qoidalari sizga tushunarli bo'lsa, boshlaymizmi? Mayli. Demak, marhamat, birinchi shartimiz tomon yo'l olishingiz mumkin. Poytaxtimiz nomi bilan atalgan restoran yoniga joylashgan sport do'konini topib boring. Manzilni topib borishingiz uchun 23 daqiqa vaqt beradi. Zo'rda adashmasam. Oke, assalomu alaykum. Hozir ko'rsatuvga tushyapman. Qo'limda 20 ming pul bor. Addushi Sebzorga olib borib qo'ysangiz, endi bu narsa berib tushaman. Oke, adashmasam, menga SMS kelgan manzil anaqa Toshkent nomi bilan atalgan restoran, menimcha bitta Sebzorda. Menimcha adashmasam, hali 15 minut bo'lmadi. Ha, mana shu bo'lsa kerak. Mana, mana shu joy. To'g'ri topib keldim menimcha. Hozir. Yaxshi keldingizmi? Keldim topib. Manzilni topishda qiynalmadingizmi? Yo'q. Berilgan vaqtdan unumli foydalanib, o'z vaqtida yetib keldingiz. Hattoki 7 daqiqa ham vaqtliroq yetib keldingiz. Bu bilan sizni tabriklayman. Lekin eng asosiy savol hali oldinda. Ha, yo'q. Boks qo'lqoplarini bekorga olganim yo'q, chunki bizni ma'lumotlarni tekshirganimizda siz boks bilan ham shug'ullangansiz. To'g'rimi? To'g'ri.
Boksga qiziqishingizni hisobga olib, bugungi savolimiz aynan boks haqida bo'ladi. O'zbekiston iftixori ham desa bo'ladi, O'zbekistonning faxri. Fadir Sqiyev. Hali savol oxirigacha o'qimadim. Demak, sizni o'ylashingiz uchun 2 daqiqa vaqt beriladi va keyin sizdan javobni qabul qilib olaman. Avval savolni e'lon qilaman. Birinchi professional boksdagi jangi 1994-yil boshlangan. Oxirgi professional boksdagi jangi 2004-yil o'z yakuniga yetgan, ya'ni 11-sentyabrda bo'lib o'tgan. Bu boksimizning faxri desa ham bo'ladi. O'zbek boksiga WBO kamarini taqdim qilgan bokschimiz. Artur Grigoryan emasmi? Javobni aytishingiz uchun vaqt beriladi 2 daqiqa. O'ylab olishingiz uchun. Men 2-3 ta javob aytishim mumkinmi yoki bittami? Bitta to'liq javob beriladi. Chunki Artur Grigoryan de o'sha payt. Tayyormisiz? Vaqt ketdi. Bizda professional jangda ishtirok etgan boksyorimiz Ruslan Chagayev bittasi. Keyin o'sha 2004-yillar adashmasam Artur Grigoryan chiqqan. Muhammad Qodir Abdullayev olimpiadada yutgan, u professional jangda kamar olganmi yo'qmi bilmayman lekin. Menimcha birinchi shartni yuta olmasam shun bilan o'yin tugaydimi? Yo'q. Birinchi shartda kalta qismini qo'lga kirita olmasangiz, ikkinchi shartga o'tasiz. Ikkinchi shartda to'liq javob bersangiz, uchinchi shartni ham yutganingizdan keyin qo'shimcha savol beriladi. Birinchi shartni o'ta olmaganingizni hisobiga qo'shimcha savol beriladi. Bu savolga ham to'g'ri javob bersangiz. 90 nechinchi yil boshlagan? 94-yil birinchi jangini boshlagan. İlk jangi 94-yil bo'lib o'tgan. 94-yil bo'lsa 18 yoshida bo'lsa agar, u 76-yil. Menimcha bizani O'zbekistonda eng mashhur boksyor bo'lganda, to'g'rimi? Eng mashhur dunyo bo'yicha eng mashhur bokschi bu Artur Grigoryan. Hali sizda ro'parosa 50 soniya vaqtingiz bor. Yo'q, boshqa boksyor yo'q-da, unaqa mashhur. Muhammad Qodir Abdullayev ham mashhur, lekin u olimpiada yutgan, u professional jangda unaqa mashhur yutuqlarga erishmagan. Ruslan Chagayev bor. Ruslan Chagayev 2012-yilgacha urushdi. U ham emas. Abbos Atayev endi umuman mashhur emas, nima professional jangda hozirgilarimiz to'g'ri kelmaydi. Menimcha Artur Grigoryandan boshqasini bilmayman. Demak, 15 soniya vaqt qolganda vaqtni to'xtatamiz. Ya'ni sizning oxirgi javobingiz Artur. Artur Grigoryan. Javobingizni qabul qildik, lekin afsuski Azamat Ahrorov bugungi jamoadon loyihasining birinchi shartiga to'g'ri javob berdi. Tabriklaymiz. Birinchi shartimizga to'g'ri javob berdi. Rostdan ham to'g'ri topdim, chunki bilardim to'g'ri savolga to'g'ri joyga topib kelganimni va javob to'g'ri topganimni ham bildim. Chunki boshqa boksyor yo'qligi o'sha bizga boks bilan shug'ullanib yurgan paytlarda bu inson juda ham mashhur edi. Rahmat Akbar. Demak, aynan boks bo'yicha berilgan savol to'g'ri deb topildi va to'g'ri javob qabul qilindi. Endi kalitni bir qismini taqdim qilamiz. Kalitning ilk qismi taqdim qilinadi. Aziz ko'rsatuvimiz muxlislari, mana men birinchi kalit qo'lga kiritdim. Ko'rishinglar mumkin. Birinchi savolga to'g'ri topdim. Xohlasa ikkinchi, uchinchi savolni ham topsam 5 million so'm meniki bo'ladi. Nafaqat jamoadon ichida 5 million so'm yoki pul miqdori. Undan boshqa sirli sovg'alar ham bo'lishi bo'lishi mumkin. Albatta, har xil katta sovg'alar bor. Asosiysi sirli sovg'alar bor. Mana kalit topdik. Sizga keyingi shartlarda omad tilab qolamiz. Telefoningizga savollar toping endi. Keyingi boshlovchilar sizga savollar tayyorlab qo'ygan. Mana keyingi shartga yo'l oldik. Okey, charchamadingizmi? Xudo xolasi ikkinchi manzilga boramiz. SMS keldi. Vetham degan manzil topib kelishingiz kerak. Men ko'zim tushganda oka Alaskida adashmasam o'sha eski dedeman o'zgargan o'shatga borib bitta ko'raylik, agar boshqa bo'lsa yana qidirib so'rab ko'ramiz. Odam rosa charchadi, issiq uning ustiga. Menga qo'l keladigan savol tushdi. Aziz ko'rsatuvni tomosha qilib o'tirgan muxlislar, boksga borganligim menga foyda berdi. Savol eshitmasdan Rafat Rasqiyev degandim. Boks haqida endi juda legenda odam, lekin savol eshitgandan keyin fikrim o'zgardi.
kalit qo'lga kiritdim. Ikkinchi kalitni ham xudo xolasa hozir kiritamiz. Agar savol sport haqida bo'lsa, harakat qilaman topishga. Hozir 3 daqiqadan keyin Dedeman gasinsasini oldiga kelamiz. Agar adashmagan bo'lsam, o'sha Dedeman gasinsasi bo'ladi. Yoki bo'lmasam mana shu atrofda ham yana bitta gasinsa bor edi. O'sha ham bo'lishi mumkin. Hozir birinchi bo'lib o'sha Oloy bozori atrofidagi Dedeman gasinsasini ko'rishimiz kerak. Yo'q, keyingisidan kiramiz. Naryoda o'nga azlar adashmadim, to'g'ri topib keldim mehmonxonani. Bu aytilgan manzil mehmonxona ekan. Mana mehmonxona oldiga keldik. Azamat aka, xormang. Siz jamoadon ko'rsatuv 2-bosqichiga yetib keldingiz. 1-bosqichda muvaffaqiyatli o'tganingiz bilan tabriklayman. Rahmat. Xo'p. Bu bosqichda sizda 2-2 shart kutib turibdi. Biri og'zaki, biri esa amaliy mashq bo'ladi. Amaliy mashqimiz esa hozir siz chet el fuqarosiga, aynan turk fuqarosiga Buxoro, Xiva, Samarqand haqida tushuncha berishingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Unday bo'lsa, harakat qilaman. To'g'risini aytadigan bo'lsam, turkchani ham, inglizchani ham umuman bilmayman. Bu juda ham qiziq bo'ladi shartimiz, demak. Bo'lmasa turk fuqarosini taklif qilamiz va ajoyib bir shartimizni amalga oshiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Emre. Azamat. Memnun oldum. Memnun oldum. Mansur. Memnun oldum. Xo'p, mana to'g'risini aytsam, turkchani bilmayman. Inglizchani umuman bilmayman. Siz qo'ldan kelguncha shartimizdan I am aktyor Azamat Ahrorov. O'zbekistonda Buxoro, Samarqand, Xiva. Evet. I am from Buxoro. 500-600 km. 160 nima deydi endi bu? Zraysh Buxoro. Yes, Buxoro, Buxoro. Buxoro'yu biliyorum. Biliyorum. Amir Alimxon. Amir Alimxon. Amir Alimxon. Çok tarihi bir şey. Tarihi bir şey. 2500 yıllık bir şey. O, 2500 yıllık tarih gibi Buxoro. Amir Alimxon. Şah oluyor, şah. Yana kimin eğitim Buxoro'na? Ark. Kal'a. Sultan Ahmet. Yes? Sultan Ahmet yana qanaqa nimalar? Al-Buxoriy Samarqand. Al-Buxoriy Samarqand. Kak Sultan Ahmet Ark Qal'a. Unas u Buxoro Amir Olimxon. Til bilish kerak ekan Azamat aka. Amir Olimxon 1921 yil 19. asr. Kak asr 19 100 yil nazad. 1921. Yerim super. Öldürülgen. Nevarası Amerika'da. Nabirası. Tamam. Yes? Yes. Yaxshi. Ana endi turk fuqarosidan janoblardan. Menimcha tushuntirib oldim. Ha, tushunganlarini gapirib berishlarini iltimos qilamiz. Anglading? Evet. Özbekistan ve Türkiye kardeş. Kardeş. Sizin tarihiniz çok zengin, çok zengin bir tarihe sahipsiniz. Buxoro, Semerkant, Taşkent, bunlar çok eski şehirler. Burada çok büyük tarihi kişilikler de yetişmiş bu zamana kadar. El-Harezmi, Buhari gibi İslam bilginleri de var. O yüzden burada bulunmaktan çok mutluyum. Ülkenizi ve siz kardeşlerinizi çok seviyoruz. Yaxşı. Azamat aka, eng asosiysi siz Buxoro haqida ma'lumot bera oldingiz. Qo'limdan kelgan. Qo'ldan kelguncha albatta. Lekin til bilish kerak ekan. Bu bizni juda ham afsuslandim. Endi bundan buyog'iga o'rganamiz xudo xolasa. Albatta bizning mehmonimiz ham turk eli bo'lishiga qaramasdan O'zbekiston haqida, vatanimiz haqida juda ham ko'p ma'lumotlarga ega ekanlar. Xudo xolasa Buxoroga ham boradi degan umiddamiz, to'g'rimi? Buxoroda kutajakmiz. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür. Teşekkür, teşekkürler. Emre, teşekkür. Emre cenablara, teşekkürler. Hop. Endi. Ana endi Azamat aka, sizga mana shu kalit bo'lagini egallashingiz uchun 2-bosqichning asosiy savolini beraman. Siz biz bilamizki, san'at oliygohida tahsil olgansiz, Gamlet asari, Shakespeare'ning Gamlet asari. Gamlet asarida hajivchi bo'ladi. Aktyor. Hajivchi bo'ladi, aktyor emas, hajivchi bo'ladi.
kuldurguchi bo'ladi, qiziqchi bo'ladi. Hozirgi tilda aytganda qiziqchi bo'ladi. Ushbu qiziqchining ismi nima? Siz Gamlet haqida ma'lumot kelganmisiz? To'g'risini aytadigan bo'lsam, 2010-yil, 2008-2008-yil, o'sha 2009-yilga o'tar paytda institutga kirishga harakat qilganimda Gamlet monologini o'qiganman va yodlaganman. Sizda qo'shimcha imkoniyatlaringiz bor, ya'ni qo'ng'iroq amalga oshirishingiz mumkin 3 marotaba 30 soniyadan oshmagan fursatda va sizga 2 daqiqa vaqt beriladi. Vaqtimiz ketdi. Gamlet qirol xotini Ofeliya, Ofeliyaning otasi Lair, Ofeliyaning akasi Gorkovla, ular masxara bo'lmas. Kelgan aktyorlar. Menimcha o'sha Gamletni otasi qazo qilgandan keyin kelgan aktyorlar, ular masxara bo'lmas, aktyorlar. Demak, sizning javobingiz aktyorlar. Yo'q. O'zi sizning savolingiz u pesada, pesada hajibchi. Aynan, aynan Gamlet gaplashib suhbatlashadi. Bir daqiqa vaqtingiz qoldi. Men foydalanmoqchiman hozir. Foydalanasiz, xo'p. Bir daqiqaning ichida foydalanishingiz kerak bo'ladi. Qirq soniya. Men 2 daqiqa 2 marta telefonim. Vaqtingiz asosiy vaqt tugayapti. Asosiy vaqt ichida qo'ng'iroq qilishingiz kerak. Asosiy vaqtingizga hali endi boshladik-ku, telefonni ko'taradimi yo'qmi? Men Azamatman, Obod aka tez Ahror akamdan Gamlet asarda Hajifchidan oti nimaligini so'rab, shunda telefon qo'ring, 10 soniya vaqtim bor. Gamlet 8 asarda Hajifchining nomini. 4 Hajifchi, Hajifchi masxara bo'l. 2-1 Azamat aka bo'ldi, vaqtimiz tugadi. Xo'p, sizning javobingiz. Poloniy. Poloniy. Yo'q, Poloniy uning otasida. Ofeliyaning uning otasi. Xo'p, sizda menimcha javob yo'q. Yo'q, men hozir eslab olgan otlarim ichida u yo'qda. Siz juda ham yaqin keldingiz. Orada bir juda ham yaqin keldingiz, lekin Poloniy masxara Gorkov emas. Chunki Gorkov deb berilgan. Azamat aka, sizning javobingiz. Mening javobim aktyorlar. Aktyorlar. Hurmatli teletomoshabinlar, jamoadon ko'rsatuvining 2-chi bosqichida iqtidorli aktyor Azamat Ahrorov noto'g'ri javob berdilar. To'g'ri javobimiz esa Azamat aka yo'q ekanda. Gorkov g'ur qazib turganda Gamlet keladi. Shu Gorkov-da. Gorkovning ismi Gorkov. Gorkov bosh chanog'ini tashlaydi. Bosh chanog'i esa Yorik bo'ladi. Yorik gapirmaydi-ku. Yorik, qani sening hajiflaring gaplashadi dedim. To'g'risini aytadigan bo'lsam, aziz ko'rsatuvimizni tomosha qilib turgan muxlislarimiz, men o'zim ham Gamletni o'qiganman. Hajifchi gapirmaydi, gapiradi degan tushunchaga ega bo'ldim. Hajifchi gapirishi kerak deb, rosa hajifchini gapini esladim, eslamadim, lekin bular bilan bir-birimizni to'g'ri tushunmovchilik bo'lgan ekan, boshqa savol berishingizni men so'rayman. Albatta. Tushunmovchilik hamma joyda bo'ladi azimat aka. Xo'p. Navbatdagi savolimiz. Qo'shimcha savol sizga beriladi. If qalasining mahbusi Graf Monte Cristo Edmond Dantes qamoqxonadagi ustozining ismi nima? Bu borada sizga qo'ng'iroq qilish imkoniyati yo'q. Vaqt ham berilmaydi. Sizning javobingiz azamat aka? Men u asarni ochiq o'qimagansiz. Bu asarni eslolmayman, ichidagi ana qahramonlarni, qahramonlarni. Voqeasi haqida esimda, lekin to'g'risi eslolmayman. Filmini ham eslolmaysizmi? Eslasangiz, filmida Edmond Dantes qamoqxonaga tushganda bir chol unga ustozlik qiladi. O'sha cholning ismi nima? Rassom emasmi o'cha? Xo'p, sizning javobingiz? Men javobim yo'q. Yo'q. Hurmatli teletomoshabinlar, Azamat Ahrorov va nihoyat mag'lub bo'lganliklarini tan oldilar. Azamat aka, to'g'ri javobimiz esa Edmond Dantesning ustozi Abbat Fariya edi. Xo'p, kalitimiz o'zimizda qoladigan bo'ldi Azamat aka. Bu borada siz yutqizmadingiz. Agar 3-chi bosqichimizda muvaffaqiyatli o'tsangiz, sizga qo'shimcha imkoniyat tarzida savol beriladi.
Va albatta ushbu savollarda jamoadonimizni ochasiz degan umiddamiz. Va ichidagi sovg'aga ega bo'lasiz. Kayfiyatni tushirmang. Hammasi yaxshi, hammasi oldinda. Xohlasangiz tomoshabinlarga, muxlislaringizga Gamlet asaridan qisqagina monolog aytib berishingiz mumkin. O'ylaymizki, tomoshabinlar sizlarga qiziq bo'lsa kerak. Azamat Ahrorovdan qisqagina monolog. Gamlet. Yo o'lish, yo qolish. Shudir masala. Ularning qaysi biri bizga munosib? Bu falakning taqdirlariga chidab turmoqmi? Yoki butkul mahbulvon. To'g'risini aytsam, oxirigacha endi bir qarab chiqishim kerak, bir bosh esimda qolgan. Xotiringizga qo'yilman. Bir qancha yillar bo'ldi? Bu monologni yodlaganim. 10 yil bo'lgan ekan bu monologni oldin aytib yodlaganimga, lekin hali ham bosh esimda. To'g'risini aytsam, shu birinchi berilgan savol menga yoqdi. Mayli. Kayfiyatni tushirmang. Keyingi bosqichlarda omad tilayman. Atello, Qurollir, Singari, Jahon va Rus adabiyoti durdonalari o'zbek tilida tarjima qilingan adib nomi bilan ataluvchi istirohat bog'ini toping. Manzil top borishingiz uchun 18 daqiqa vaqt ketadi. Men buni hozir 3 ta telefon qilib so'rashim kerak edi. Bittasini men ishlatdim, ikkinchisini ishlataman. Bo'lishi mumkinmi? Ahror aka? Qurollir bilan Atello'ni kim tarjima qilgandi? Oybekmi? O'zbek tiliga. O'shan bog'i bor ekan, o'shan haykali bor ekan-da, qatta o'sha. G'afur G'ulom-a? G'afur G'ulom haykali o'sha G'afur G'ulom parkida-da? Yo, o'zi o'sha G'afur G'ulom tarjima qilganmi yo boshqasimi? Vso, xo'p, rahmat. Vso, hozir ketamiz. G'afur G'ulomga, aka. Shunda tashab qo'ya olasizmi? Ko'rsatuvdamizda endi. Oxirgi shartga yetib kelyapmiz. Ozgina charchoq bor, asabiylashdim. To'g'risi, menimcha agar adashmasam, o'sha G'afur G'ulom bog'i, agar o'sha yerda bo'lsa, 3-chi boshlovchimiz savollarni beradi. Agar 3-chi savolga to'g'ri javob topadigan bo'lsam, keyin yana bitta savol berishar ekan. Menimcha u savolni topa olmayman, chunki oldindan bilyapman uje 4 daqiqadan keyin o'sha joyga yetib boraman. Demak, men manzilni topib keldim. Adashmasam, G'afur G'ulom bog'i ekan. Hozir yetib keldik. Mana assalomu alaykum. Azamatga. Nimasiga? Charchamasdan, qiynalmasdan. Yetib keldikmi? Yetib keldingiz. Qiynalmasdan topdingizmi manzilimizni? Endi harakat qildim. Birinchi kun shartlarimiz qanaqa? To'g'risi juda ham qiziqarli shartlar bo'ldi. Birinchi shartingizni topdim, ikkinchisiga topolmadim. Endi 3-chisini so'rayman. Biroz qiyinlik qildi. Hozir men sizga 3-chi shartimizni e'lon qilaman. 3-chi shartimizni beraman. Agar siz 3-chi shartimizdan o'tsangiz, o'sha 2-chi shartni qo'lga kiritilmagan kalit bo'lagi uchun sizga qo'shimcha savol taqdim etiladi. Tushunarli, bo'lmasa 3-chi shartimizni mazmun tomon yuramiz. Azamat aka, mana 3-chi bosqichimizga ham yetib keldik. Hozir sizga beradigan topshirig'imiz shundan iborat bo'ladiki, siz hozir mana bu eshkakli qayiqda suzib ko'lning o'rtasiga borishingiz kerak. Ko'l o'rtasida kalt bo'lagi ichiga solib qo'yilgan, belgilangan vaqt muddat ichida siz ana o'sha kalt bo'lagini qo'lga kiritishingiz kerak. Savolimiz tushunarli. Bu topshirig'ini bajarishingiz uchun sizga 3 daqiqa vaqt beriladi. Tushunarli. Agar tayyor bo'lsangiz, marhamat, shartni boshlashingiz mumkin.
Azamat Ahrorov jamadon kalitining 3-chi qismini qo'lga kiritdilar. Lekin bitta muammo bor. Azamat Ahrorov jamadon kalitining 2-chi qismini qo'lga kirita olmaganlar. Hozir siz boshida aytib o'tganimizdek, jamadon kalitining 2-chi qismini qo'lga kiritishingiz uchun sizga qo'shimcha savol taqdim etiladi. Azamat, agar tayyor bo'lsangiz, sizga qo'shimcha savolni taqdim etaman. Mana, tayyormisiz? Lekin hozir sizga beradigan qo'shimcha savolimda hech qanday imtiyozlar yo'q. Siz telefon qo'ng'iroqdan foydalanishingiz ham mumkin emas. Bundan tashqari o'ylashingizga ham vaqt berilmaydi. Zudlik bilan javob berishingizga to'g'ri keladi. Tayyormisiz? Hammamizga ma'lum va mashhur bo'lgan Nimoy filmlarining qiroli hisoblangan Charlie Chaplin. Bilasiz-a? Mana shu insonni to'liq ismi sharifi va tug'ilgan yili. Bilmayman. 19-asrda yashab ijod qilgan. To'liq ismi sharifi Charlie Chaplin deb hamma uni Charlie Chaplin deb biladi. Hamma Charlie Chaplin deb biladi. Demak, sizni javobingiz yo'q. Azamat qo'shimcha savolimizga to'g'ri javob bera olmadilar. Azamat, Charlie Chaplinning to'liq ismi Charles Spencer Chaplin. 1889-yil 16-aprelda dunyoga kelgan va bizga mana shunday go'zal kinolarni taqdim etgan inson. Xafa bo'lmaysiz. Ko'rsatuvimiz shunaqa birmuncha murakkab. Mana bu jamadonning ichidagi sovg'amiz ham mana shu murakkablikka yarasha. Revansh talab qilgan san'atkorlarni ikkinchi jamadonning ikkinchi mavsumida taklif qilamiz. Sizda ham agar revansh olish niyatingiz bo'lsa, murojaat qilsangiz, ko'rsatuvimizni keyingi sonlarida sizni ham chaqirib, albatta keyingi sinovlarda o'tishingiz mumkin bo'ladi. Yana bir harakat qilib ko'rardim. Buni imkondan bor. Lekin adabiyot bo'yicha, ayniqsa Gamlet bo'yicha tan bermasdan iloji yo'q. Juda ham ko'p o'qigan ekanlar. San'at va madaniyat institutida tahsil olganlar, hammanglar bilasizlar, Gamlet rolini sahnalarda ijro qilgan ekanlar. Bunga tan berdik. Yana bir ma'lumot, o'zi boks bilan shug'ullanganligi bois birinchi savolimizga ozgina chalg'ituvchi savollar bo'lsa ham, aynan olimpiada chempioni kim u? Aynan kamari O'zbekistonga kim olib kelgan? O'sha boksyor haqida, ya'ni Artur Grigoryan haqida yaxshi ma'lumotni to'liq javob berdi. Bu ham olqishga sazovor. Ana endi Azamat aka, sizga buyumlaringizni taqdim etamiz va bizga sariq telefonimizni qaytarib berasiz. Agar ko'rsatuvimiz haqida fikr mulohazalaringiz bo'lsa, marhamat. Ko'rsatuv menga yoqdi. 3 ta shartda odam umuman xayoliga kelmagan shartlar. Yaxshi, yoqdi menga. Xursand bo'ldim. Bosh homiyimiz Diplomat Travel'dan Issiqko'l dam olish maskaniga maxsus chegirma va hamda Luxury brand do'konidan 25% chegirma sizga taqdim etdi. Tashrifingiz uchun rahmat. Albatta, sizni keyin ko'rsatuvlarimizda yana bir bor kutib qolamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Omad ijodda. Hayotda nimadir muammoga duch kelsangiz, noumid bo'lmang. Odatda qulflar kalitlar shodasidagi so'nggi kalit bilan ochiladi. Agarda shu jamodonda mushkulotlar qulfi bo'lsa, uni faqatgina zakovat kaliti bilangina ochish mumkin bo'ladi. Agar sizda zakovat kaliti bo'lmasa, siz hayot deb atalmish ustaga murojaat qiling. Shunda sizga albatta zakovat kalitini yasab beradi. Salomat bo'ling. Omon bo'ling.